Кун хабары. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan Xiva shahar davlat xizmatlar agentligida fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida haydovchilik guvohnomasini yangilab berish xizmatini ko'rsatish faoliyati tashkil etildi. Mazkur xizmat turi viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida hamda Shovot va Bog'ot tumani bo'limlarida mavjud bo'lib, endilikda Xiva shahar aholisi ham haydovchilik guvohnomasini almashtirish uchun Urganch shahriga borishlarining hojati bo'lmaydi. Bu esa mamlakatimizda xalq manfaatlarining qay darajada yuqori yo'nalishining yana bir isbotidir. Mana bizning Xiva shahrimizda Davlat xizmatlari agentligi binosida viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining sa'y harakatlari tufayli fuqarolarga haydovchilik guvohnomasini eskisini yangi nusxaga almashtirish yo'lga qo'yildi. Bundan fuqarolarimiz memnun. Albatta, chunki oldinlari vaqtni ketkizib, masofani uzoq masofa tufayli biroz fuqarolarimizda qiyinchilik yuzaga kelgandi. Ushbu narsalar uchun faol harakatlar uchun viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga fuqarolarimiz nomidan haydovchilik nomimizdan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Davlat xizmatlari agentligida haydovchilarning guvohnomasini yangilash xizmat turi faoliyati Xorazm viloyatida ilk marotaba tashkillashtirilgan bo'lib, bundan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarning olisini yaqin qilish va ularga qisqa fursatda sifatli xizmat ko'rsatishni ta'minlashdan iborat. Кун хабары.